Qozon kebabda qilmagan ham qilaveradi, bilmagan ham bitta to'rga oladi. Qani ketdik. Kartoshkalarni shunaqa tuzli suvga solib qo'yib qo'yamiz. 2 xil yog' ishlatamiz, jizzadan chiqqan yog' va semichka yog'i. Dumbalarimizni qo'rib shunaqa jizza qilib olamiz. Endi tovuqimiz qo'rilguncha biz mazza qilib jizzalarimizni yeb olamiz. Qani olinglar. Ko'pchilik o'zi qozon kebabni faqat qo'y go'shtidan qiladi. Men mix qilib tovuq go'shti ham qo'shdim. Yana bitta sirini aytib o'taman. Oddiy suvning o'rniga qora choy qo'shsanglar, ovqatinglar yana ham mazali va rangi chiroyli chiqadi. O'shalarni yarim soatga dimlab qo'yasizlar. Yarim soatdan keyin hamma ziravorlarni solib, yana yarim soatga dimlab qo'yasizlar. 1 soat o'tgandan so'ng go'shtlarni suzib olib, yog'iylarni tozalab olib setkada, keyin kartoshkalarni terib chiqasizlar. Ustiga go'shtlarni terib olib, keyin yana 1 soatga dimlab qo'yasizlar. Ko'pchilik qozon kebabda kartoshkasini oldindan qo'rib oladi. Men ham o'zim oldin shunaqa qilganman, lekin bu usulda qilib ko'rsanglar, aniq kartoshkalar juda ham chiroyli chiqadi. 2 soat deganda to'yimli, go'shtli, mazali qozon kebabimiz tayyor bo'ldi.